Assalomu alaykum, bizani qadrli bo'lgan, bizi uchun hurmati cheksiz bo'lgan, doimo bizni qo'llab-quvvatlagan aziz muxlislarimiz. Sizlarga bir noxush xabar yetkazib qo'yishimiz kerak. Ya'ni 25-dekabr kunidagi Aladdin TV'de bo'lishi kutilayotgan Design Show bekor qilindi do'stlar. Design bilan Aladdin TV o'rtasida kelishuv shartnomasini Aladdin TV tomonidan bitta ham talablarga javob bermaganliklari uchun biz Design jamoasi bu konsertni atmen qildik. Lekin atmen qilishdan oldin biz qo'limizdan kelgan harakatni qildikki, shu konsert bo'lishi uchun. Lekin bitta ham bizani variantlarimizga ko'rishmadi. Shuning uchun biz qat'iyan bekor qilamiz bu narsani. Konsert dasturimiz tayyor edi. Biz sizlarga konsert dasturini namoyish qilishga tayyor edik. Lekin Aladdin TV tomonidan talablar bajarilmaganligi uchun to'xtatishi bizni shu qaror topdi. Shunday ekan, sizlardan iltimos qilamiz, Aladdin TV dagi Design Show'ga to'lovlarni qilmasligingizni, to'lovlar to'xtatildi. To'lov qilib qo'ygan yurtdoshlarimiz bo'lsa, albatta Aladdin TV ga murojaat qilinglar, u to'lovlarning javobini olasizlar. Bu degani Design Show to'xtab qoldi degani emas. Xudo xohlasa, inshaalloh pandemiya o'tgandan keyin Xalqlar do'stligi san'at saroyida shunaqangi yaxshi kayfiyatda sizlarni ham didoringizga to'yib mazza qilib konsert qo'yamiz, xudo xohlasa. To'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz.